Assalomu alaykum YouTube obunachilari, sizlar bilan yana Farhod Raimqulov. Bugungi videoyimiz bizning YouTube kanalimizga kommentariya qoldirgan mana Domla Xodamov ismli foydalanuvchimizga, obunachimizga javob tariqasida bo'ladi. O'sha yozgan ekanlar, "Aka yaxshimisiz, dedingizki kontent video qilib YouTubega joylab ham pul ishlash mumkinmi?" deb qo'yibdi. Ularga javob qaytargandik, ha mumkin, detsi kontent zo'r temalardan deb javob qaytargandik. Shundan keyin yana qayta yozibdilar, shu haqida ham video qilib tushuncha bera olasizmi debdi. Mana shuning uchun video tushuncha qilishga harakat qilamiz. Demak, videoyimiz YouTube'da detsi kontent qilib pul ishlash mumkinmi? Mana javoblar, sizga antiqa javoblar tayyorlab qo'ydim. Kechagina M-Factor'ni intervyulardan bittasida Telegram haqida bo'ldi. Mana bu juda yaxshi tanishingiz kerak. Telegramda hozirda trendga chiqqan shaxs Abdusattor bo'ladi. Shu bilan yana Najot ta'lim o'quv markazining direktori Temurni gaplarini eshitib o'tamiz. Eshiting. Kim? Temur. Facebookda yaxshi tanishimiz bor. Sherzodbek Aripov. Agar nima qilsanglar, sotdi. Brend ostida o'yinchoqlar magazin ochdi. Rasa nima qildi? Ko'pchilik bo'lib rasmga tushib bordim. O'tirib gaplashdik. Aka, dedim, shunda Instagram kirsam, Instagram ochildi, bitta dona post turibdi-da Instagramda. Telegram yo'q. TikTok yo'q, hech narsa yo'q. Xo'p, nimaga ijtimoiy tarmoqni rivojlantirish kerak ekan, yurish kerak ekan? To'g'ri deydi. To'g'ri, lekin nimagadir rahbarlar emas, bu narsaga juda nima qilyapti, o'zlarini to'g'ri nimalar bor, g'oyalar bor, lekin yurmayapti-da. O'sha paytda hozir aytganingizga Instagramda man bitta o'yinchoq sotadigan kanalga podpiska tashlab qo'yganman-da. Nimaga? Bir paytlar ana Kubik Rubikka qiziqib, Kubik Rubik olmoqchi bo'ldim-da. Shunda chiqib qoldi, reklamasi chiqib qoldi. Kirdim ichiga, yozdim keyin Kubik Rubik kerak edi, yaxshisi bormi deb so'rasam, 5-6 xil variantlarni tashladi. Keyin men so'rasam, yo'q, ular professional emas ekan, shunchaki ana ko'chada sotiladiganlar. Keyin kontentni ko'rish boshladim. Shunaqa dahshatli bor, mazza qildim to'g'risi. Bor, menga o'yinchoq kerak bo'lmasa, o'sha yerga podpiska qildim, haligacha kuzataman. Nima qiladi? O'yinchoqni o'zi obzor qilib beradi. O'yinchoqni, masalan, bugun mana qanday o'yinchoqlar bor edi, turib obzor qilib beryapti-da. Dahshat. Agar aytayotganingizdek, Telegramdan ochdi kanal, YouTube'dan ochdi kanal, YouTube'da obzor qilib beradi, Telegramdan masalan linkini berib qo'yadi. Mana yangi o'yinchoqimiz chiqdi. Masalan, buni obzorini YouTube'da ko'ringlar. Yesa kerak deb o'ylayman. Eng ko'p ko'rilgan videolar YouTube'da nima? Bolalar uchun, yosh bolalar uchun qilingan bo'ldi. Odamda aytaman, ijtimoiy tarmoqda bo'lish bugungi brendlar uchun majburiy. Ayniqsa, to'g'ri, ba'zi brendlar bor, lekin bu ayniqsa shu sohada. Hozir qo'g'irchoq sohasida aytyapsizmi bizlar? Kichkina magazin bor-u. Ana katta supermarketda kichkinagina bir do'konchasidagi nima o'yinchoqlarni obzor qilib beryapti-da, o'yinchoqimiz turib. U biznes egalari Profesionallar emas, bozor aylanib yuraymiz-da. Uzr, professional yurg'izilmayapti-da. Shunchaki telefonni o'rinotdi-da. Nimaga sizlar qilmayapsizlar? Bozor boshlagan shunda qarang. Mana biz Samarqandga bordik. Location yo'q. Bitta biz boradigan bir borgimiz kelayotgan joy, location internetda topa olmaymiz. Nima topolmaydi? Ya'ni oddiy narsalar. Siz, biz hammamiz internetdan ko'ramiz, bozor aylanib yuraymiz. Men misol uchun, men nimada sotiladigan bo'lsam, o'yinchoq boshqa deb internet magazinini ko'raman. Hattoki hozir ofisimizga bir tirjilni narsa olib kelib qo'yganmizdi, o'shani ham internet magazinidan oldim. Mana bularni ozroq fikrini eshitdik. Demak, IT mutaxassislarining fikri bo'yicha bilyapsizki, eng ko'p YouTube'da prosumtur bo'ladigan bu detsi kontent. Bolalar uchun olingan videolar. Keyingi misolga o'tamiz. Oybek Qosimov biznes bo'yicha soqqali haqida gaplashamiz deb kontent qiladi. Shu Oybek Qosimovni YouTube kanaliga o'tamiz-da, kanali degan joyga o'tamiz. Oybek Qosimovni yuritayotgan kanallardan mana Shahzoda ham vlog deganga o'tamiz, o'zini Oybek Qosimovning qizini blogi YouTube kanali. Xo'p, shu yerda mana o'zini ko'ramiz. Oybek Qosimov o'zi qizi bilan shunday video kontent qilyapti. Mana shu video mana 1.5 million prosumtr bo'lgan. 3 oy oldin qo'yilgan video.
mana Oybek Qosimov o'zini qizi bilan qilgan kontentlar. Endi Oybek Qosimovni o'zi tarifda aytib beryapti. Mana shu kanal, mana o'zini qizini qo'ygan kanali, vlogi kuniga 40 dollardan 60 dollargacha pul olib kelyapti. Kuniga oyiga emas, haftasiga emas, kuniga 40-60 dollar olib kelyapti. Mana o'zingiz ko'rsiz bo'lar, 3 oy oldin qo'yilgan video 1.5 million prosmotr bo'lgan. Yana bitta misol. Bitski content bo'yicha YouTube'da hozirda eng ko'p prosmotr, rekord darajadagi eng ko'p prosmotr, mana 8 milliarddan oshiq prosmotr bo'lgan video bu detski kontentga tegishli Baby Shark. Mana Baby Shark degan video. Qo'yamiz. Endi xuddi shu videoni bizda nima qilishdi? Zizida reklama qilishdi. Ko'rdingizmi, eng ko'p prosmotr DC content. Endi siz qanday tartibda yuritasiz DC contentni, qanday qilasiz, bu o'zingiz ijodkorligingizga bog'liq. Lekin hozir ko'rsatgan misollar bilan tushunib olishingiz kerakki, detski content bu YouTube'dagi bomba mavzu sanaladi, eng zo'r mavzu sanaladi, eng ko'p prosmotr bo'layotgan mavzu sanaladi. Mana video sharh qilib o'sha kommentariyaga javob berib o'tdik. Kimlargadir foydamiz tegsa, xursand bo'lamiz. Faqat bitta tavsiya berib o'taman. O'zingizni, farzandlaringiz yoki jiyanlaringizni nimadir videoga olayotganda, o'shani o'sha detsi kontent qilayotganingizda masjidingizga chiqib imomlardan so'rab olingda, qay tartibda qilsam to'g'ri bo'ladi, qanday qilish mumkin, joizmi o'zi detsi kontentni YouTube ga chiqish, shu narsalarni so'rab olsangiz, ana shunda baraka ham bo'ladi. Xo'p, video yoqqan bo'lsa, kommentariyalarda o'z fikrlaringizni qoldiring. Yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike. Va yana qanaqangi mavzuda videolar qilishimizni xohlashingizni kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Sizlar bilan Kamina Farhod Ramkulov keyingi foydali videoda ko'rishguncha sog'omon bo'ling.